Hata kılış, hatoga yol koyuş, günah kılışlık. İnsanın tabiatı da bor narsa. Hal edi mi insan, hal edi mi? Kastan mı, bir kast mı? Ondan günah albatta sodir bo'ladi. Mana şu günah ondan sodir bo'lgan paytda atrofdagi odamlar üç kısımga bo'linadi. Birincisi, onu yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaradi. İkinci toifa, yomonlikka buyuradi. Yaxshilik yo'lini to'sadi. Üçüncü toifa var, ular birincisiga ham, ikkinchisiga ham qo'shildi. Yaxshilikka buyurib edi ham, yomonlikka ham buyurib edi. Hech narsa bilan ishi yo'q. Beparvo odamlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam odamlar jamiyatini bir kemaga o'xshatdilar. Nu'man ibn Bashir roziyallohu anhu'dan keltirilgan hadisda u zot aytadilar: "Masalul qoimi ala hududillahi wal waqi fiha kamasali qaumin istahamu ala safinati." Allohning man qilgan narsalaridan saqlanuvchi va uni tortinmay qiluvchilarning misoli xuddi bir jamoaga o'xshaydi. Ular kemani minishda qur'a tashlashdi. Bazılarining hissasi tepaga tushdi, ya'ni ba'zilarining hissasi tepada o'tirish bo'ldi. Bazılarga pas qismi tushadi. Peshana kimga qayer tegdi? Pas qismdagilar suv olishlik uchun tevaga chiqib, yana suv olib pastga tushishadi. Ular bir-biriga aytishdiki, "Hada pastdan tevaga chiqib, tevadagi birodarlarimizni ham bezovta qilmasdan shu kemani taydan teshib olmaymizmi? Yonimizda suv turibdi." Shunda ovoragarchilik ozroq bo'ladi deydi. Payg'ambarimiz aytadilar, "Agar tepadagilar pastdagilarni qilgan ishini o'z holiga tashlab, xohlagan narsasini shunday ichiga tashlab qo'yishadigan bo'lsa, barchalari halok bo'lishadi. Agar ularni bu fikrlardan to'xtatsa, o'zlari ham, qolganlari ham najot topishadi." Ya'ni amru ma'ruf nahy munkarga bundan go'zal, bundan chiroyliroq misol topa olmaymiz. Hammamiz bitta kemadamiz. Agar bu mana shu siz bilan bizning jamiyatimiz fasodga tushsa, odamlar munkarga beriladigan bo'lsa, fisq fujur yoyiladigan bo'lsa, solih insonlar faqatgina masjidga kirib olib, faqat o'zlari bilan o'zlari bo'lib, ularni qaytarmaydigan bo'lsa, bu jamiyatga balo keladi, yoppasiga ho'li quruq teng ketaveradi. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Mu'min va mu'minalar bir-birlariga do'stdirlar. Ular yaxshilikka buyuradilar, yomonlikdan to'xtatadilar. Siz bilan bizning mu'minligimizning alomati munkarni ko'rganda to'xtatishligimiz. Ma'ruf ishga odamlarni buyurishligimiz. Agar shu sifat bizda bo'lmasa, bizning iymonimiz nuqsonli bo'ladi. Menga nima deysiz, o'lib ketmaydimi deysiz? Bir marta tiliz bilan ham aytib qo'ymaysiz. Sizning mu'minligingiz nuqsoni borligidan. Wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Endi munofiq erkaklar va munofiq ayollar bir-birlaridandir. Ya'ni bir-biriga shular do'st. Ular yomonlikka buyurishadi, yaxshilikdan to'xtatishadi. Biz birodarlar musulmon jamiyat haqida gapiryapmiz. U kofirlarning jamiyatini qo'ying. Musulmonlarning ichidagi holatni aytyapmiz. Munofiqlar ham musulmonlar ichida yuradi. Namoz o'qiydi, roza tutadi, masjidlarda saflarda birinchi qatorda turishi mumkin. Ammo ana shu namozxon bo'yaga biz aytayotgan munofiq degan odam ko'chada birorta bir ma'ruf ishni ko'rsa, shuni to'xtatishga urinadi. Munkar fahsh ish bo'lsa, bildirmasdan shuni rivojlanishiga hissa qo'shadi. Kimdir qo'lidagi telefon bilan fahshni tarqatadi. Kimdir gazetada, kimdir telefonda, kimdir radioda. Va yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Ana shu munofiqlar Alloh yo'lida infoq ihson qilishdan qo'llarini tiyadilar. Ihson qilmaslikka buyuradi odamlarni. Ular Allohni unutishgach, Alloh ham ularni unutdi. Albatta munofiqlar haqiqiy fosiq kishilardir. Agar birodarlar jamiyatda yaxshilikka buyuradigan, yomonlikdan qaytaradigan odamlar ko'paysa, solih yaxshi insonlar yengadi. Va bu jamiyat taraqqiyotga sustadi. Garchi ichida munofiqlari bo'lsa ham. Ammo aksincha, agar fosiqlar, fojirlar, munkarga buyuradiganlar g'olib keladigan bo'lsa, garchi bu jamiyatda solih insonlar bor bo'lsa ham, bu jamiyat ustiga fasod yoyiladi, Alloh taoloning sinovlari, balolari keladi.